Urush hech qachon yo'qotishlarsiz bo'lmaydi. Ayniqsa hozirgi iqtisodiy davrda harbiy harakatlarga kattagina mablag' sarflanadi. Isroil va Eron uchun 12 kunlik urush qanchaga tushdi? Mamlakatlarning hech biri sarflangan xarajatlarni rasman e'lon qilmagan, ammo mavjud ma'lumotlar zarar ko'lamini taxminan baholash imkonini beradi. Yahudiy davlatining kunlik harbiy xarajatlari jangovar harakatlar shiddatiga qarab 800 million dollardan oshadi. Faol operatsiyalarning dastlabki 2 kunida taxminan 145 milliard dollar sarflangani aytilmoqda. Eng katta xarajat Eron tomonidan uchirilgan raketalarni tutib olishga ketgan. Ayrim kunlarda birgina havo mudofaasiga 200 million dollargacha mablag' sarflangan. Eron ham rasmiy raqamlar yo'qligiga qaramay milliardlab dollarlik katta yo'qotishlarga uchradi. Isroil razvedkasi hisob-kitoblariga ko'ra, Shahab yoki Sijil tipidagi bitta o'rta masofali raketani uchirish taxminan 5-6 million dollarga tushadi. Urushning atigi bir haftasi ichida Eron 370 ta shunday raketani uchirgan. Ya'ni birgina o'rta masofali raketalar uchun deyarli 2 milliard dollar sarflangan.